Bular hech qaysi sotilmaydi. Shu MacBookka olgan odamlarga buni, MacBookka mana shuni qo'shib beramiz. Hozir hamma soatlarga qiziqyapti-ku. Mana bu ham брендовый, mana soatda, брендовый soatda telefonga ulanadigan versiyasi. Xuddi o'sha Samsung, Apple Watchlarga o'xshab, любой telefonga, iPhonelarga ulanadi, yangi. O'sha звонок lar keladi, SMSlar keladi. Qo'lingizda ham turgani chiroyli turadi. Buni har xil modeli bor. Dumaloq, to'rtburchak esa ham ko'p qilganmiz. Buni ham olib qo'yganmiz. Buni biz hammasini aksiyaga qo'yamiz, shu ko'rsatgan narsalarni. Bular hech qaysi sotilmaydi. Shu MacBookka olgan odamlarga buni, MacBookka mana shuni qo'shib beramiz. Buni variantlari bor, tanlab olishadi. Ranglari bor, modellari bor, to'rtburchagi bor, haligi военный ga o'xshaganlari bor. Bu xil model bor. Hammasini ko'rsatamiz, tanlab olishadi. Buni lekin o'zi naqdga olaman deyishsa ham 100 dollar sotyapti. 100 dollar o'zi sotishyapti. Endi biza mana, Xudo xohlasa, yangi ish boshlaganimizga odamlar ham ko'ryapti, olyapti. Baribir savdoda ko'proq bersangiz, ishingiz ham unumli bo'ladi. Xudo xohlasa, mana shundan sekin sekin boshladi. Xudo berardan qismasin. Beraveramizda yaxshiliklarga. Xudo xohlasa, nima so'ratsa, o'shani qilib beraveramiz. Zo'r, zo'r. Maqsad faqat sotish emasda.